Dubayga borib. Assalomu alaykum, Aziz X'ga xush kelibsizlar. Men sizlarning menejeringlar bo'laman. Mani ismim Shamshod. Deb chaqirsanglar bo'ladi. Erkalar, qaysi davlatga sayohat qilmoqchisizlar? Bitta-bitta gapiringlar, faqat, iltimos. Man bu oilani onasiman. Tailandda остров larni aylanmoqchiman. Tailand dedimi, значит, Tailandga boramiz. Tailandga 12 marta borganmiz. Antaliyaga borib, maza qilib plyajda yotib dam olaylik. Manga Dubay degandinglar, oyi. Ferrarilarda Burj Xalifalarga boramiz. Men bordim. Qizlaringni! Man senga nima dedim? Dubayga boramiz deganmiz. Dubayga boraylik, ata, Dubayga. Manga вообще farqi yo'q, если честно. Как говорится, bu yoqshim qayerqa borsalar, men ham shu yerga boraman. Aka, siz bir minutga mumkinmi? Manimi? 15 minutga mumkin, ketdik. Oila aytgan degani. Yuring, shu chekronda gaplashib olamiz. Man hammasini chetdan kuzatib turibman-da. Siz oilani boshchisi. Shunaqa. Sizni gapingiz gap bo'lishi kerak. Nima? Siz erkak emasmisiz? Shunaqa. Ya, sen erkak emassan, tushunyapsanmi? Uzr. Senga nima Endi dedim? O'rtog'i bilan bu ham. Xullas, hozir ichkariga kirasiz. Ey, man gapiraman bu yerda, man erkakman deysiz. Nima? Yoki xotiningiz yo'q, keyin to'layaptimi? Yo'q. Ya'ni churvaqalar to'layaptimi? Yo'q. Xullas, siz to'layapsiz. Siz hal qilib, siz gapirishingiz kerak. Bo'ldi. Qayerga boramiz? Maldivga. Voy, o'tgan парочка lar bor emasmidi? Siz hammasini o'zgartirasiz. Oila muqaddas. Oila muqaddas, ketdik. Yuring. Xo'sh, tanlab bo'ldinglar? Qayerga boradigan bo'ldinglar? Stop it! Xullas, bugundan boshlab mani aytganim aytgan, deganim degan. Maldivga ketamiz. A Maldivda O'chir chakagingni. Man платить qilyapmanmi, demak, Maldivga ketamiz. Maldivda, to'g'rimi? Chex boshligi hamma. Voy, чёткий, нормальный мужик ekansiz. Aka, mana kassaga borib to'lab qolasiz. Rahmat sizga. Мужик bo'ling. Gap bu. Kechirasiz, sizni zo'r menejer deb eshitdim. Erim bilan Asaroyga ketyapmiz. Faqat ular Tailandga, man Maldivga ketmoqchiman. Yordam bering, nima qilsa bo'ladi? Eringizni manga ulab bera olasizmi? Alo, assalomu alaykum, aka, yaxshimisiz? Siz erkakmisiz o'zi? Xotin bundoq boshni ko'tarib, e'zozlab erkalamaydimi? O'rmonga o'tin bilan Tailandga xotin bilan borib bo'ladimi? Asaloyi Maldivda bo'lishi kerak, Maldivda. Sizlar nimaga qarab turibsizlar, Maldivda bo'lishi Get them in the men. Get them in the men.